Og'izga olish yoqadimi? Og'izga olish, dugona? Erkak kishi o'zini qonuniy xotinini og'ziga bersa, gunoh bo'ladi. Borib jalablarni og'ziga bersin. Man olaman. Eringiznikini. Zo'r emasmi? Eringiznikini ya? Hı? Orqabog' qop turib, anavi oldibog' qop turib, orqabog'ga ham bitta urib ko'ray demaydimi o'zi, dugon? Yo'q, og'zimga olib qo'ysam bo'ldi. Orqaga tegmaylar, asalim. Orqani selkasini olmayman, jon, og'zingga olib qo'yver deydilar. Voy, men shokda. Keyin og'izlarimga bundoq teg'izib, teg'izib qiladi, keyin bundoq maska qilaman. Ana jannatim opam. Jannatim opam подарка lar olib kelyapti menga, Bunaqa, богиня. Mana bunaqa maskalar qilib yuzimga o'tiraman. Ha, богиня ham yaxshi ko'radi shuni.